Gapir. Kirdim, nima olay? Halim bormi, so'rachi. Aka, halim bormi sizlarda? O'y, so'rama, pitsa olasan, pitsa olasan de. Hop. Nima yana? Siz baqir qo'rqitib yubordingiz-da, o'zi qanaqasidan olay deb telefon qilib so'ramoqchi edim. Voy, farqi yo'q. 3 tami, 4 ta pitsa olib kel, iltimos, qornim och. Voy voy, to'rttani nima qilasiz? Bittasini bugun yeyman, bittasini ertaga, bittasini chorshanba kuni, bittasini bir oydan keyin yeyman. Tushundim. Ha, Aka, hozir mana bitta kassir akadan so'ragan edim. Nimani? Pitssani bir oy saqlab bo'lmas ekan-ku, ovuriymi? Men o'zim saqlab olaman, olib kel, iltimos. O'zingiz bilasiz. Gapir. Bo'ldi, zakazni berib yubordim. Zo'r qilibsan. Faqat qarang, ozgina pul yetmayapti udi. Karta shor, Kimnikini? Tog'angnikini. Abush tog'amizdan aytyapsizmi? Ha? Nimaga? Ha, ularga tashlayman, borib to'lab ketadi. To'xtang, men hozir ularni so'ray, vaqtlari bormi? O, so'rama, o'zini kartangni tasha. Odam shunaqa jinni bo'ladimi? Hozir tashlayman, baqiravermang. Ana keldi. Aziz. Ha, pitsa qani? Kim nima? Uzr, o'rtoq, ukam deb o'ylanma. Nima bo'ldi o'zi? Bellissimo pitsa chiqarib yuborganman, haliyam kelmadi, qornim och. Ilovasidan buyurtma qilmadingmi? E, qarab. Bellissimoni 10 yillik munosabati bilan 100 mingta pitssani tekinga berishyapti. Uning uchun san ilova 25 santimetrli pepperonini tekinga qo'shib berishadi. Заказ qoraman, hali beri kelmaydi, o'rta. Давай, Puling. Давай, давай. Aka, bo'ldi, olib kelyapman pitssani. O'zichi, ilovada заказ qilsa bo'lar ekan. Ketganiga 3 soat bo'ldi. Pitsa kelib bo'ldi. Hozir olib boraymi, olib bormaymi? Qaytarib berchi olarmikan? Unda borib kassirdan so'rab ko'raman. Va borma, olib bo'lgan olib kel uyga endi. Uf, nima qilay? Keyin sabab o'zingiz chiqib keling, xommi?